demak hammamiz chuqur nafas olib nafas chiqaramiz va butunlay hozir har birimiz alaniyani alaniya shahrini ruhiga ulanamiz alaniya bilan bir sinxronda bir to'lqinda bo'lamiz dengiz shovqini bilan tabiatni sizga bildirayotgan reaksiyasi sevgisi dengizni siz tomon talpinishi sizni chorlashi butunlay <laughs> birlashib <laughs> <laughs> keting <laughs> bugun sizlar bilan qiladigan praktikamiz bu matkani tozalash ya'ni har birimiz ayolligimizga chiroyimizga yaratuvchanligimizga javob beradigan organimiz aynan o'sha organimiz bilan ishlaymiz har birimizni ayollik organimiz hop qizlar menga aytinglar musiqa dengiz hammasi mana manovaa yaxshimi normami agar musiqa kerak bo'lmasa uni o'chirishim ham mumkin aha yaxshi хорошо dengiz ovozini eshitaylik a hurmatim sizlarga kompyuter orqali mana ham sizlarni ko'rib turibman hozir da rosaham mazza qildilar уже tozalanish boshlanyaptimi o'zingizda qanaqa his tuyg'ular bo'lyapti mana man agar yumshoq juda ham mayin holatga kelib bo'lgan bo'lsanglar man tinchlanyapman так o'zimga kelyapman hozir praktikadan keyin yanayam shunaqangi mazza qilasizlarbuyer tomonlarni ham ko'rsatishim mumkin xohlasanglar <small> suyanib o'tirib olinglar xohlasanglar umurtqa pog'onanglar tik holatda o'tirsanglar ham bo'ladi bor e'tiboringlarni matkalarga qaratinglar e hayolan <laughs> aynan mana shu dengiz yonida o'tirganingizni his qiling ya'ni butunlay hozir uyingizdan uzilib dengiz yonida hammamiz bitta bo'lib aylana bo'lib o'tirganimizni his qilinglar qo'linglardan mahkam ushanglar <laughs> bir <laughs> biringlarni dengizsiz tomon yugurib kelyapti va siz esa mana shu dengizni shovqiniga dengizni sizni yuzingizga kelib sachrashlariga mazza qiling butunlay hozir mana shu yerda ekanligingizni his qiling o'tirgan joyingizni his qiling ya'ni dengiz atrofida o'tirganimizni hammamiz qo'l ushlashib o'tirganimizni butunlay ko'zlaringizni yumib his qiling aynan mana shu praktika orqali sayohatlarga ochilishingiz ham mumkin dengizlarga kelishingiz mumkin muhim bo'lgani hozir faqat hissiyot salqin shamolni his qiling judayam salqin endi esa qo'llarimizni bir birimizdan uzmagan holatda har birimiz mandan boshlangan ya'ni har birimiz qo'limizni bir birimizga berganmiz sakson uchta ishtirokchi aylana bo'lib o'tiribmiz har birimiz alanyani ruhiga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holatda alaniyani dengizi alanyani ruhiga bu yerdagi sof energiyaga o'zimizni maqsadimizni niyatimizni e'lon qilamiz biz hozir sakson uchta ishtirokchi va mana shu zapisda eshityotgan ishtirokchilar ayolligimizga javob beradigan organimizni matkamizni tozalamoqchimiz umurtqa pog'onalariz tik holatga keltiring Da. birinchi chakrangizni matkazni his qiling hozir matkani tozalayotgan vaqtimizda ahamiyat bering xuddiki matkagiz uy ko'rinishida yokida shahar ko'rinishida yoki xona ko'rinishida a sh va mana shu xonani ichida nimalar borligiga ahamiyat bergan holda tozalashni boshlaymiz kirib boramiz маткаmizi ichiga har birimiz kiring matkangiz ichiga boshingiz og'rishi mumkin uyquingiz kelishi mumkin umurtqa pog'onalaringiz og'rishi mumkin umuman qilginiz kelmasligi ham mumkin блин işte что bu juda ko'p programmalaringiz bor karma darajasida ichkariga kirib borayotganingizda nimalarga ko'ziz tushyapti ahamiyat ah, berib qarang lar bo'lishi mumkin qo'rquv bo'lishi mumkin qanaqadir xotiralar uh, esizga yodingizga kelayotgan bo'lishi mumkin ya'niki uh, bolaligingizda kimdir sizni jinsiy a'zoingizga noto'g'ri uh, munosabat qilganligi bu hamma qo'rquvga javob beradigan programmalar asosan ayol kishini matkasida joylashgan bo'ladi o'rgimchaklar xuddiki uyi iz bosib ketgandek bo'lishi mumkin matk qora dog'lar ko'rinishi mumkin og'ir o'zingizni his qilishingiz mumkin chuqur nafas oling va nafas chiqarib aniq juda yam chiroyli ishlang juda judayam bor kuchingizni bor e'tiboringizni ishga soling har birimiz qo'limizni bir birimizga berib turamiz chekkadan mana shu matkangizni tozalashni boshlang agar tozalashga qiynalayotgan bo'lsangiz qo'lingizga pilisos oling va pilisosda sizga ko'rinayotgan toshlar programmalar qo'rquvga javob beradigan programmalar hammasini o'sha ichiga tortib oling temirlar bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin tikonlar va aynan siz ko'ryot narsalar bular hammasi jinsiy yaqinlikka jinsiy munosabatlarga bo'lgan bloklar ham bo'lishi mumkin turmush o'rtog'ingizdan olgan programmalarni ham turmush o'rtog'ingizda sizni matkazizga joylashtirgan negativ energiyalarni ham mana shu orqali tortib olishingiz mumkin g'azab nafrat alam agressiyada hamma hammasini plos bilan tortib oling judayam juda yam ahamiyatli bo'lishingiz kerak dengiz yonidasiz mana shu dengiz ruhi sizga yordam berishi kerak suvi ruhi dengizni tiniqligi har <laughs> biringiz bir <laughs> biringizni qo'lingizda his qilgan holatda ishlashda davom eting uyi aynan matkagizni havo oladigan fortоcalarni <laughs> oching havo kirib tursin xona ko'rinishida ushbu uyga qip qizil rang bering oynalar ochilgan qanaqa gul qo'ygingiz kelyapti xonaga gul joylashtiring tabiiy ochilib turgan gul bu xonani ichida sizni obrazingiz qanaqa ahamiyat bering o'ziga qaragan qip qizil chiroyli uzun ko'ylak kiygan boshida koronasi bor qirolicha malikalardek suvdek tiniq o'y hayol fikrlari ham suvdek tiniq jozibali sokin huzurli qalbida yashaydigan ayol sochlari judayam chiroyli nozik uni terisi ham juda ham nozik xuddiki atlasik silliq uyda juda ham ko'rinishini chiroyli holatga keltirib qo'ygan bo'lsangiz endi aynan dengiz yonida o'tirgan paytimizda qizlar hozir hayolan tasavvur qiling matkaizga yerda o'tirgan joyingizda xuddi qumlarni yerni eng past qavatidan розовый energiya sizni markazga qarab yuqoriga qarab ko'tarilib kelyapti розовый energiya varyonka bo'lib yuqoriga ko'tarilib kelyapti go'zal bajaring розовый energiya tabiiy toza yer energiyasi sizni matkazzdagi ham og'riqlarigizni kasalliklaringizni tozalab berishni ayting yana maskaizga qanaqa negativ o'y hayol fikrlaringizi erkaklarga bo'lgan nafratingiz o'zingizni ayolligingizga bo'lgan nafratingizni ham tozalab bersin ya'ni bu energiyaga siz o'zigizni buyrug'ingizni bering matkani qisqartirmoqchi bo'lgan ayollar mana shu energiyaga qanaqa buyruq bersangiz o'shanaqa ko'rinishda bu energiya sizga xizmat qiladi матк matka qaytadan yosharishi ishga tushirilsin desangiz ham bo'ladi aniq ko'ring матkni holatini tashqi holatini ichki holatini jinsiy a'zongizni ko'ring his qiling qo'lingiz bilan ushlang qorin qismingiz aynan matka qismigiz ikkita qo'lingiz bilan kaplaringizni qo'ying va borliging uchun rahmat sanga quu'igizga yaqinroq joydaud shunaqa как yюрекa qilib седечка qilib ushlab oling Nadorman. san bilan hozir judayam kuchli tozalanish qilyapmiz biz hozir alaniyani alaniya shahrini ruhi bilan bir sinxrondamiz u yerni toza energiyasi bizani butun tanamizdagi erkaklarga bo'lgan nafrat ayollarga bo'lgan nafratimizni tozalab beryapti Mm -hmm. aynan o'zizga bo'lgan nafratni erkaklarga bo'lgan nafratni tozalayotgan vaqtingizda his qiling aynan farzandlaringizga qilayotgan qo'pol munosabatlaringiz o'g'il qizlaringizga bo'lgan nafratlar ham tozalanib ketyapti matkaizdagi uh, yoqimsiz hidlar chiqib ketyapti mana shu energiyalar orqali matkaizdagi выделенияlar hammasi tozalanib chiqib ketyapti endi tekshirish uchun har biriz yonigizga kichkinagina chelek olib keling ayoldan va qo'ligiz bilan matkaz ichiga kirib matkezda qolib ketgan hamma eski programmalarni qolib ketgan sizga yoqmayotgan narsalarni hammasini olib chiqing shildiq narsalarni necha yildan beri bu matkazda sizni qiynab kelayotgan vaziyatlarni olib chiqib tashlang hammasini chellega soling matkazda juda ko'p narsalar bor hech narsa ko'rmayotgan bo'lsangiz ham biling hozir tozalanish ketyapti kimdir ko'rayotgan bo'lsa yaxshilab burchaklarigacha matkazni tozalang nima ko'ryotgan bo'lsangiz olib chiqib tashlang va chele ichiga молодец endi esa chelini dengizga suvga oqizib yuboring hozir burningizni matkagizda tasavvur qiling va chuqur nafas olganingizda matkangiz bilan nafas oling и nafas olib chiqarayotganingizda qanchalik matkangiz yumshoq bo'lib qolganini his qiling o'zizni holatiz yana bir marta burniz маткаzda nafas oling matkagiz orqali и e nafas chiqaring burningiz orqali og'ziz orqali malade super qizlar yana bir marta umurtqa pog'onalaritik holatda qilib yumshoq nafas oling маткаdan va sekin og'izdan nafas chiqaring молодец وсила نوصی لا ممکن